Assalomu alaykum, Soliha Mebel kuzatuvchilari. Hozir sizlarga 9 million 800 ming so'mlik high-tech uslubida rangi серый bo'lgan modelimizni обзор ini qilib beramiz. Like va подписка bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xudo xolasa, hali zo'rlari oldinda. Xo'p, shkaflari 235 santimetrlik bo'ladi. 3 ga bo'lingan korpus, bu bitta, bu bitta, bu bitta. Xo'p, bu tomonlari полный polka uchun ajratilgan. O'rtasi kupe variantda. Bu tomonimiz мужской uchun. Buyog'i женский kiyimlarga. Tepada seyfi bor. Bu yog'i ham polka. Razmeri 235 santimetrga 215 santimetr joy egallaydi. Hop, trimosiga keladigan bo'lsak, ikkita tortma, ikkita eshigiga mo'ljallangan. Ko'rasizlar, полный vakuumli qilib ishlangan. Hop, shannalar ham полный vakuum. Stolchigi bonusga beriladi. Razmeri 140 santimetr bo'ladi. Спальня si 220 ga 170 santimetrlik. Tumbasida ikkita tortmasi bor. Полный bu ham vakuumli. Подсветка lari 3 xil свет da yonadi. Matrasiga 3 yil garantiya talonlariga doir yozib beriladi. Sofasiga keladigan bo'lsak, shunaqa keng qilib ishlangan. Kimga shunaqa mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi.